qadri bilinadi endi menga goh olis maktabimning o'sha beg'asham Navoiy ki bizga ustozdir biroq kimdir o'rgatgan-ku Navoiyga ham shunday buyuk zotga harf o'rgatgan kim oddiy muallimda oddiy muhtik xoksor bezota jonlar ammo qanoatda tog'dek ulug'vor hatto Timuriydek sohib qurollar pirim deya etagim o'pgan zotlar bor qaysar jahongirga yo'l ko'rsatgan kim oddiy muallimda oddiy yo'qdan beruniylarni binolar qilgan mashrabni mashhur dunyolar qilgan husaynni ibn sinolar qilgan abdullohni tilini burronlar qilgan ilon o'ynatganday so'z o'ynatgan kim oddiy muallimda oddiy muallim ammo bir do'stim hamroh halim topolmadim undan halimroq qancha ustoz ko'rdim u qancha oliydoq olim topolmadim undan olimroq murak qalbimda bebaho tilsim oddiy muallimda oddiy yuzga kirmam xudo xohlasa 100 yildan so'ng bir mo'min do'stim ko'zim yopib qo'yib jag'im bog'lasa so'nggi safar otlangan chog'im faqat bir zotdan qoladi qarzim oddiy muallimdan oddiy muallim